Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasida ichki ishlar organlari xodimlari kuniga bag'ishlangan tantanali tadbir o'tkazildi. Tadbir ichki ishlar vazirligi orkestri sadolari ostida bosh boshqarma hovlisida o'rnatilgan yodgorlik poyiga gul qo'yish marosimidan boshlandi. Unda Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi va sohaviy xizmatlar shaxsiy tarkibi, ichki ishlar organlari faxriylari hamda xizmat burchini bajarish chog'ida halok bo'lgan xodimlarning oila a'zolari ishtirok etib, el yurtimiz tinchligi yo'lida aziz jonlarini tikkan mart o'g'lonlar xotirasini yodga olishdi. Shundan so'ng Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi boshlig'i yig'ilganlarni kasb bayrami bilan tabriklab, xodimlarning jamoat tartibi va fuqarolar xavfsizligini ta'minlash, huquqbuzarliklarning oldini olish, jinoyatchilikka qarshi kurashish borasidagi mehnatini, faxriylarning yosh avlod tarbiyasida tutgan o'rni beqiyos ekanligini hamda xizmat burchini o'tash chog'ida halok bo'lgan xodimlarning jasoratini alohida ta'kidlab o'tdi. Ona vatanimiz ravnaqi, xalqimiz tinch osoyishta hayotini ta'minlash yo'lida mas'uliyatli va sharafli ishlaringizda ulkan zafarlar tilayman. Yurtimiz tinch, osmonimiz musaffo, mustaqilligimiz abadiy bo'lsin. Shuningdek, qonun ustuvorligini ta'minlash, jinoyatchilikka qarshi kurashish, huquqbuzarliklarni oldini olishga munosib hissa qo'shib kelayotgan bir guruh ichki ishlar organlari xodimlariga a'lo xizmatlari uchun, ichki ishlar organlarida benuqson xizmatlari uchun ko'krak nishonlari, diplomlar hamda esdalik sovg'alari topshirildi. Tadbir davomida ijro etilgan kuy qo'shiqlar esa yig'ilganlarga bayramona kayfiyat ulashdi.